Assalomu alaykum aziz obunachilar, sog'lik salomatlik tilab qolamiz musofirda yurgan yurtdoshlarimizga barchasiga. Mana bugun Masrur aka bilan birgalikda. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hayit ayyomingiz bilan mana o'tib ketgan bo'lsa ham hayit ayyomingiz bilan deb qolamiz. Hozir mana Marg'ilon kelgandik, ukam meni o'zi olib keldilar. Nigor opani bir xabar olgani keldi, ya'ni farzandlarini shuni Bekzodjon o'zida sekin gapni boshlaydi. Bizni kuzatib yurgan musofirdek yurtdoshlarimiz, yordam bergan, qo'llab-quvvatlagan, duoda bo'lishgan yurtdoshlarimizga ham rahmat aytib qolamiz barchalariga inshaalloh. Birlariga ming berishsin, Xudo Alloh taolo qilgan savob ishlari uchun, qilgan mablag'lari uchun ajrini bersin inshaalloh. Nigor opam oldiga yetib keldik, Xudo xolosa bugun Nigor opamiz bilan suhbat uyushtiramiz ozgina. Barcha o'sha suhbatlarimizni mana Nigor opam o'zi bilan ham bir salom alik olishlari mumkin. Assalomu alaykum Nigor opa, tuzumisiz, yaxshimisiz? Assalom, tushimsizlar. Farzand ancha yaxshimi opajon? Xudoga shukur. Kichkinangiz qalay? Kichkinam yaxshi, Xudoga shukur. Bugun opa oldidan kelishdan maqsad nimaki, misol ko'pchilik xalq ko'rdi, ozgina tushunmaydigan holatlar ham bo'lib ketdi orada. Endi biz bu narsani chiqarishga o'zi asosiy talabimiz faqat yakunida bo'lishi kerak edi, videoni yakunida, eng so'ngida bo'lishi kerak edi. Misol agar biz Izroilga ketadigan bo'lsa yoki o'sha paytda yoki bo'lmasa O'zbekistonda davolanish sharoiti va sharti bo'lgan paytdagi davolansagina biz yakuniy lavha sifatida bu narsani taqdim etardik, lekin hozirda ozgina tushunmovchilik vaziyatlar bo'lgani uchun endi kimdirga 6 ko'rinsa, kimdirga 9 ko'rinadi raqam. O'shuning uchun shu narsaga oydinlik kiritish maqsadida ham bugun mana Nigor opa oldiga kelib, o'zidan batafsil eshitsa, ko'pchilik bizni nima desam bo'ladi, qo'pol qilib aytganda o'g'riga ham chiqarib yubordi. Mayli, endi savob ishga ham, yomon ishga ham biz Alloh o'zi xayrini bersin deb qo'yaveramiz. O'shuning uchun mana opa bilan birgalikda hozir gaplashamiz. Biz opani o'zlari kerakli narsalarni aytadi, biz opani majburlab ushlab turganimiz yo'q, to'g'rimi opa? Nigor opa? To'g'ri. To'g'ri. Opani uyidamiz, biz opani bir oraya qolib ketganimiz yo'q, hurmatli xalq kommentariyada yozayotib yurganlar, o'zlaringni uylaringga borib, sarpos tushib ketgan, o'z tushib ketgan, uyga borib turib qo'yib turib video ishlayapsiz deganlar insonlar uchun rahmat kattakon avvalo e'tibor uchun. Yozilgan kommentariya uchun, yozilgan bo'xton uchun ham kattakon rahmat aytib qolamiz. Ilohim ota-onalaring baxtiga sog' beringlar, bergan tarbiyalari bundan da ulug' bo'lsin inshaalloh. Opani uyidamiz, mana biz opani ushlab ham o'tirganimiz yo'q. 44-chi xonadamiz. Kollejdagimi? Ekonomik kollej. To'g'rimi opa? Davlat bergan uy. Xo'p, shunaqa joydamiz. Biz opani majburlab ushlab o'tirganimiz yo'q. Davlat bergan uy prezidentimiz. Opajon, endi mana xalq shu narsani so'radi, men xalqqa shu narsani taqdim etmoqchiman xolos. Bitta biz o'g'rimizmi opa? Sizlar nimaga o'g'risizlar? Men o'zim. Xalq mana ko'ra bilsam uchun mana bitta narsani ham qilishdan oldin hammaning boshidan qo'rqadi. Anaqa javobgarligi bor. Hamma narsanida kim qanaqa nima deydi? Biz hamma narsani o'ziga yarasha naqasi bor. Lekin misol uchun mana keldilaring, mana bolalarimni kasallik varaqlarigacha, har bitta hujjatlarigacha bor. Farg'onadan tortib Marg'ilongacha, chet davlatlargacha borib ketib, Toshkentgacha borib kelgan. Sanpida o'ris vrachimiz bor. Bir oyda 2 marta 3 marta boraman. Mana endi davosi dedi faqat Izroil dedi. 10 yildan beri bormayin, ko'rmayin, kunim qolmadi. Lekin imkonim bor deb davolatganman. 3 yildan beri 3 yil to'rayish imkonim qolmadi. Xo'jayinim ham daromi qolmadi. Mana hozir xo'jayinim shu kunlarda 2 oycha bo'ldi, katta avariya bo'lgan. Bitta sariq Jigulimiz 01 imiz bor edi. Nimaga skori kelgancha bitta o'sha eshi arabasi bo'lsa ham, Jiguli bo'lsa ham yarab turardi bizga. Hali nimaga o'ziga yarasha hamma joyda vizit bo'ladi. Bir xil joyda avariya katta bo'lgan bo'lsa, skorilar 2-3 ta skorilar birgalikda bo'lib ketadi. Ulgimayapti skorilar ham sizlar uchun. Hali bolam sudurkisi kuchayib ketsa, bolam olamanda reski o'zim xo'jayinimni boraman. Hozir xo'jayinimiz Gulida avariya bo'lib ketgan. Hozir naqada. Lekin nima desam bo'ladi? Mana hozirlar keldilaring, ko'rdilaring oila sharoitimi. Mana farzandlarimni ko'rdilaring. Anchaga bordilaring, doktorga ko'rsatdilaring. Mana boshimga ham naqasini yo'q dedi. Nimaga borib ko'rib, doktor misol uchun men o'zim kasalman deb chiqarib olmayman-ku. Hozir ashna desam, 1 soatdan keyin yo 7 minutda, 2 minutda meni battar boshqa kasal xudoim berib qo'yishi mumkin bu narsaga.
Hani mesela bu kaytar dünya dedi mi? Sen önce bir gün sekunda kaytar parçası mümkün. Benim mesela başım gibi 3000 dolar gibi gel oldu. Demek ki 10 yıldan beri şu o balamı hani katik et rosu bir grup var. Tutkana dardı bile. O dönlerde aytadı. Hatta ki bu bitti peynette balamda içmeydi. Hazar kalışardı. Farklarımla. Ne kadar hazar kalışardı. Bol dardı oturup alışan. Mektep ki hem köpçülük girelmeydi. Adı mesela mektep ki borgen ne farklarımda. Tibbi görüydü. Doktorlar ne mi? Ustozlar aytgan ki bu bola kasal birinchi anaqaga o'tqizib yuboringlar deganda shu bola mana ko'pchilikcha kasal deyapti ona kirmayman deydi. Mana hozir YouTube xalqiga chiqyapti, Wi-Fi'ga chiqdi. Nega Wi-Fi degilar ham oddiy misol chiqaravermaydi. O'rganadi doktordan, keyin chiqaradi Wi-Fi degilar ham. YouTube nima degilar ham. Men chiqardi bolalar 14 million 800 ming kartamga pul tushdi. Mana Toshkentga borib kelishim osonga tushmaydi. 380 ming 400 mingga tushaman. Bitta mashinada boraman. Nima o'zining kerakli birinchi yordamlarda olaman. Vaqti kelganda birinchi yordamni bergan, Toshkentga olib borganman. Bolam o'sha yerda 14 kun 21 kun almasida yotgan. 2,5 oylab yotgan kunlari bo'lgan. Shunaqa sharoitlar qilib bergan, nima? Toshkentda Zalpida yotgan bolalar. Sabrni chiqardi. Hamda opamizni bosh miyasini biz MRT qidiramiz dedik, opa ham bosh miyasini MRT qilishida ozgina injoliklar bo'lib qoldi. Opam ham keyin charchab qolgan, bolalardan siqilib qolgan, tura olmadi, MSKT qilishga majbur bo'ldi. MSKT ham tomografiya, lekin bu bosh miya tekshiruvlari uchun oltin standart, ya'ni oltin tekshiruv holati hisoblanmaydi. Xo'p, endi Muhammadas to'g'risida gaplashamiz. Opa, sizni YouTube'dan ko'rganimda siz menga avvalan murojaat qilganingizni yozgansiz. Men taxminan aytdim, 1,5 yillar avval murojaat qilgan, to'g'rimi? Xo'p, 1,5 yillar avval murojaat qilgan opam menga, men hozir opam o'zidan ham gaplar eshitaman. Bugun mana hamma mukammal tekshiruvlar qildik. Maqsad shu opani bolalarini davolash, shu opaga maksimal yordam berish, hamma narsani shoppoq va ochiq o'yin qilish va opamga qo'limizdan kelgancha yordamni berish. Xudodan tilab hamda YouTube oxiridan maksimal shu opani qo'llar. Chunki opa kasalliklarni chigal joyiga cho'kib qolgan. Kasalliklar shunaqa chigal-chigal bo'lib ketganki, opam shunga tushunchi shu kasalliklarni haqiqiy va haqiqiy emasliklarini tekshiruvdan o'tkazib, isbotlab biz o'zimiz fikrimizni aytish. Albatta boshqa shifokorlarni fikri boshqacha bo'lishi ham mumkin va shu bilan qo'limizdan kelgancha opaga yordam berish. Opa, endi ayting mana Muhammad aziz to'g'risida. Muhammad aziz birinchi marotaba qachon kasallangan? 7 kunligida, demak 21 kun reanimatsiyada yotgan. Shunaqa? Keyin boshida har kuni 1-2 martadan suv ichib bergan. O'sha 7 kunligida. Keyinchi ko'payib ketgan. Keyin ko'payib ketgan. Kuniga 5-6 martadan. Xo'p, shu 7 kunligidan hozirgi yoshda uzluksiz beradi? Beradi. Juma tekkan boradi. Tekkan. Xo'p, nima dorilar berasiz? Nima dorilar? Tavsiya qilamiz, qog'oz berib, karmaviz bilan ichiyapti, kalmeks ikki olmadi. Karmaviz bilan kalmelek. 5 kubidan 10 kubik kalmeks olyapti bir kunda. Bir kunda. 100 lira atrofida. Endi 5 kubidan 10 kubik kalmeks olsa, Kanolex'i ne kubi alasın? Aşı imkanı barıca olur ama böyle başında yakışı yürüyorum. Geç bir pulu. Ha pulu mu? 215 milyon 220 milyon farkında. Mesela şimdi atsaka kırsız, bu atsaka'da yok musa siz de? Başka atsaka'da sprayışı yapılıp durup bir veriş aldı. Başka atsaka'ya barın yok ki apa? 250 milyon, 170 milyon geç, 285 milyon geç oldu yani. Kanolex'de tabletka variantı var, sirop variantı var. Xo'p, spirtli eritma varianti bor. Nimaga u variantlardan foydalanamiz? 50 ligidan boshlaganmiz. 50 ligini berganman, 300 ligini berganman, 500 ligini, 300 ligini ham siropiga berganman, ham kapsulasiga berganman. Demoqchimanki, ba'zi bir odamlarda Kanolex oshqozon ichak tizimida so'rilmasligi mumkin. Chunki o'zimizda bemorlarimizda bo'ladi, kapsulani ichsa orqa peshovidan doktor dedi, xuddi shu kapsula tutun tushyapti dedi. Shu paytlarda siropiga yoki spirtli eritmalariga demak
almashtirib beriladi. Spirtli erimani almashtirib beriladi, shu surilishi yuqori bo'lishi uchun. Lekin shunaqa nima deydi, ukol holatida doimiy ukol olib turishni endi ko'rish. Masalan, necha yildan beri doimiy ukol olasiz? 1 yildan beri. 1 yildan oshiq. Yo'q, 1 yildan oshiq. Chunki men eslayman, menga kelgan paytingizda Kamuleks ukol olardi, Sibazolon orqa peshovga olardi, bitta o'lim 2 kubik, 4 kubik, narigisi 6-8 kubik olardi. Ashinga aytganingizga 1.5 yil bo'ldi shunday. Nima 2 yildan beri intervenni olardi. Endi bu juda katta pulda. Katta pul. Bir oyda 4.5 yil. Endi hozir masalan biz hozir o'rganib chiqib xulosa qilamiz. Hech bo'lmaganda davolamagan taqdirimizda ham opamga shu kuniga 200 ming so'm emas, 20 ming so'mli dori ketadigan holatga tushirib bera olishimiz ham mumkin bo'ladi. Yomonni o'ylamasiz, yaxshisi bo'lmaydi. Chunki albatta shu kompleks ukolni olish shartmi? Ehtimol uni tabletkasini yoki sirop, sirop variantini yoki boshqa demak variantlarini qilishimiz mumkin. Keyin kompleksni tarkibi bu valparat kislotasi deyiladi. Endi valparat kislotasini boshqa sotuv nomlari ham bor. Boshqa sotuv nomlaridan ham foydalansa bo'ladi. Bular ham boshqa sotuv nomlaridan ham demak o'sha dorini tanaga o'zlashtirilishi, ya'ni so'rilishi kompleksdan yuqoriroq turlari ham bor va bular ancha ukolga nisbatan 10-15 barobar arzon turadi. Endi mana aytayapsiz, demak Sibazolon, Gong, magniy ukollarini olganman deyapsiz. Sibazolon bir kunda necha kubik olasiz shu bolaga? Eng kamida 2 kubik olaman. Eng kamida 2 kubik. Eng ko'p ichi 8 kubik. Xo'p, bugun necha kubik oldingiz? Kecha olgan. Kecha. Bir haftada necha kun, necha marta oldingiz? Masalan, 6 kubik, 8 kubik olardim. 6-8 kubik. Uzluksiz. Masalan, bir oy mobaynida olish mumkinmi Sibazolon? Olardim. Olardim. Ikki oy mobaynida. Agar kompleks to'xtatilsa, уже uzoqqa 1.5-2 kun. Kompleksni nimaga to'xtatasiz? Shu sharoitni bo'lmaganda to'xtataman. Bu kasallikni davolashlarda asosiy sirlardan bittasi epilepsiyani davolovchi preparatlarni umuman to'xtatmaslik. Biz obrazli qilib aytamiz, non yemasang ham, osh yemasang ham dorisini uzmagin deymiz. Demak, o'sha kompleksni ukol yo'q bo'lganda hech bo'lmasa o'sha siroplaridan yoki spirtli rasvoridan berib turish kerak bo'lardi. Chunki ular 10 barobar yoki 20 barobar arzon turadi. Masalan, bir nimasi 300 ming tursa, bir anaqasi u tarkibida menimcha 60 dona bo'lsa, opam olayotgan dozada u 30 kunga yetishi mumkin. Endi mana opam, men sizning holatingizni bilaman, xalq ham biladi, shuncha videolaringizni ko'rishgan, dardlaringizni eshitishgan, hammasini xabarimiz. Endi bitta narsaga farqiga borishimiz kerakki, avvalo ahli musulmonlar, musofir bo'lgan yurtdoshlarimiz, biz haqiqatan tilamchimiz, to'g'ri. Mana blogerlar ham, lekin biz boshqacha tilamchimiz. Biz yaxshilikni tilamchisimiz. Odamlarga yaxshiliklar qilinglar deb turib tilamchilik qilamiz. Biz shunaqa tilamchi, mayli biz tilamchiga chiqarib, gadoyga chiqarishadi, mana masalan guvoh bo'lsa, kommentariyada ham qoldiradi. Yo, kimdir mana shu gapiga o'zi kichkinagina gapirib o'tay. Haqiqatda kimdirlar o'zi aytishadi, yozishadi, biz qayerga qilolmayotgan ehsonimizni sizlar olib chiqasizlar, o'sha insonlarga ehson qilamiz, sizlarga mingdan ming rahmat aytishadi. Endi guruch kurmaksiz bo'lmaydi degan singari o'zining cho'ntagiga soladi deganlar ham juda ko'p. Biz to'g'risiga u narsani qo'rqamiz. Bir narsa, birov haqqini yo'q. Bundan ko'ra bemorni misolagan haqiqatdan o'sha holatmi, qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Hozir bunday holatda biz uje shukrlar jalil poldiga borgandan keyin uje kartadan ortiqchalikni yo'q qo'yganmiz. Bu narsa uje nima desa bo'ladi, kartaga uje pul tushmayapti. 1.5 yil oldin ham borgan mashhur jalilga borganman. Olayotgan bolalarim, farzandlarimni nasichinasini ko'rib turib, davolab bera olmayman degan. Lekin 1.5 yil oldin borganman o'sha doktorga. Hozir faqat malikini chet davolatyapti. Qo'llaringdan xalq yordam bersa, tartiradan olib boraman.
Mana peshanasiga yozilgancha, lekin imkoni qolmagandan. Mana o'tgan safar gapingiz bo'laman. O'tgan safar haqiqatdan sizga aytilgandi, biz blogerlar sizga uchun iltimos qilib, ya'ni bu narsa endi ixtiyoriy sizniki. O'sha kuni aytilganda 3 kishini hammasini tekshiruvdan qilindi. To'g'rimi? Tekshiruv qilingandan keyin eng so'nggi operatorlarda hamma narsani to'liq tarzda aytdi. Aytgandan keyin bo'lib 3 aylanani davolab beraman dedi. Ha, o'sha narsani bisolaganda o'sha kuni biz borgunimizgacha ketib qolibsiz. Ketmasdan turib o'sha narsani bitta xonani bisolaganda bir kishi uchun yo'q degani eng kami 5 milliondan 8 milliongacha ketadi. Ya'ni bu dori darmoniga qaraydi yoki bo'lsa mana yotoqxona qilsa qaragan hisobda o'shancha summa ketadi. Ya'ni uchalani davolab beraman deb turib o'zini yaxshilik anaqasini qilibdi. O'sha kuni biroz tushunmovchilik bo'lib o'zingiz ketib qolganingiz ozgina doktorga ham xafagarchiligini xafa bo'lib qoldi. O'shancha yo'lmasam birov bizga aytmayapsiz. Ketyapman, men mashinani qora deb qoldim. Buni ketmasam bo'lmaydi. Men ma'zam qochib yugunman deganingizda o'zingizni xushingizdan ham ketib qolgan ekan. Doktor o'sha kuni ha, biz doktor o'sha kuni ko'rardi. Nima bo'ldi keyin xushidan ketibdi keyin chunki u xalq haqiqatdan Jalilni ham ko'rib turibdi, bizni ham ko'rib turibdi. Ertaga tapirda bir narsa bo'lib qolsangiz, u javobgarlik beradi. O'shaning uchun xushingizdan ketdimi? Siraz borib turib, u ko'rib turib bir narsani shuni aytganda, o'zi u doktor ham xolis bo'lib qolardi. Siz o'sha kuni endi innova ketib qolganingiz biroz ko'nglashli bo'lgan bo'lishi mumkin. Yana bilmayman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hafta oldi ham javob berishimiz bor. Albatta, 3 ta bloger Anvar akam, Mansur akam va men Bekzod. Nigor opa bilan gaplashamiz. Biz yolg'onchi ekan. Assalomu alaykum, Nigor opa. Tuzumisiz? Soningiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr, o'zlaringizga. Xudoga shukr, rahmat. Tuzumisiz, opa? Ha, rahmat. Xudoga shukr, o'zlaringizga. Xudoga shukr. Xabaringiz? Ha, rahmat. Qayerdasiz, opa? Hozir anaqaga tomlaga ketyapman. Ha, nimaga? Opa, biz keldik, batta soat 11 da, 11 ga yetmay shatta bo'lganmiz. Kelsak, siz yo'qsiz, opa. Nima deysiz? 11 ga yaqin shatta bo'lsak, keldik, sizni oqtardik. Hozir kelishyapti dedi bizga. Chiqsak tepaga Muhammad Azizni oldida tog'izlarni xotirlarimi, kelinlaringizni o'sha inson bor ekan, opa. Ha. Nimaga kelib qaytib ketyordingiz? Hech qoqqa sig'maypanda. Nimaga, opajon? Nimaga sig'maysiz, opa? Kimdan bastim, g'alati bo'lib qoldim aka. Nimaga? Bilmayman. Mana menga ayting, o'shini nimaga bunaqa bo'lib qoldingiz, opa? Bilmayman, nima bo'lib qolgani o'zim bilmayman, bekorchi. Ha, siz bilan kelishdik, o'sha kuni telefonlashdik, bordik, gaplashdik. Anvar akamga ham iltimos qildim, aka. Shunaqa bir insonim bor, ayol bor, onamni siymosiga o'xshagan siymo bor ekan yuzlarida. O'zimda onam o'tib ketgan, shu insonga yordam qilaylik deb Anvar akamga aytsam, Anvar akam biroz ham yo'q deb olib keldi mana opa. Doktor bilan ko'rishtirdik, analizlari tekin qilib berdik, opajon. Endi nimaga endi oxiriga kelganda bunaqa bo'lyapti, opa? Yo'q, borib yotaman, opajon, sizni mana shu yerda davolovchi inson bor-ku, siz yana qayerda davolanmoqchisiz, opa? Yo'q, ketan to'g'ri chiqchi o'zimga kelyapti, nazar bo'lmaydi, bizga ishqini ko'zini ko'rmayapti-ku. Alati bo'lmaydi, hozir opa qarangda, men xalqqa nima deb javob beraman? YouTube xalqiga, xalqqa, bizni ko'rayotgan odamlarga nima deb javob beraman? Opa, bugun kelib sizlar yotqizish kerak. Borib turaman ustiga. Opa, bitta o'zi yotibdi, Muhammad og'izda. Hozir odamlar menga gapiradi, sen yolg'onchi ekansan, uchta yo'ldi bepul yotqizib davolatib beraman deganding-ku, lekin Muhammad og'izni o'zi kelib yotibdi desa, men nima deb javob beraman, opa hozir? Dushanbalarga doktor o'sha kuni gapirdi-ku, opajon dedi, 10 yildan beri shuning ichida dedi, asablaringiz tinchib, holatlarni ko'rib dedi, juda ham siqilgan ayolsiz dedi, mana shu yerda kelsangiz davolaymiz dedi, opa. Bilaman endi eskicha tarafini ham qandaydir yo'llari bor, to'g'ri, eskicha taraflama ham duo qilib, bu qilib davolash mumkin, lekin mana bu yerda doktor turganda, opa, to'g'risi men bugun doktorga oldim, juda xijolat bo'lib qoldim, opa. Yo'q, Bekzod, hatto men o'zimga telefon qilmayapsiz, jon opa, Bekzodjon, mana shunaqa vaziyat bo'lyapti, mana shunaqa bo'lyapti deganingizga men
Opa, ben bir de gel bakken bulardım, ne? Bana mette hoş yüzden ki çıkarsız opa mette. Maşgolatı ben kilip içtim. Ben kilip bildim. Opa, ben yordam kılayotken insanlarımın kanaka halatı yürgenini bilmesem yetti. Ben halka ne mi diyeyim ben? Ben üçümüz diyeyim, bana misal doktor, Anvar hakem, Mansur hakem, bana boynumda da opa üçülerinde, hayatlarıyla hazır. Üçümüz, laş turumuzda, boynumuzda da opa. Opa canım, ne yapalım, ben hıcalat kımayım, bana şunca yordamla akıllı etken payetimizde opa. Kulle delil, ben şunca... Doktor gel ettiniz mi şunu şükürullah Celil ifken bana şunca yordam kıyayım. Ben kızım, doğalıyımız size düştü. Ha doğalıyımız size bir kere siz opa. Doğalıyımız size dedi. Ben bir kere bana geldim, ben bir ruhu çizdim. Ben halatı buldum, ben bir halatı buldum. Ben halatı buldum, ben bir halatı buldum. Ben bir halatı buldum. Opacığım, bana şöyle davası var. Davası var. Opa, kördüyüz. Bana misal, ne miyken ben dediyiz, yüreği teşirişken de ne analiz infarkt buldu. Başımda üstüm tabarakken dediyiz, o atkaz buldu apacan. Sağlığınızda az yine o şu oğullarınızda bar keserliydiğinde başlanış alamette bağımdaki sezildi. O şunlar sen aldığını alayla dediyiz. Bu yani yine bir bar hayatka kayıttıyız yani apa. Evet, doğru. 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 Muhammed Sıdık diyeyim, hop geleyim. Bugün yeterli hop gelmez Muhammed Sıdık diyeyim, hop. O sütürge bu geldi, yeterli. Ha, o şunu hop geliş gereği de, saat ki hop hocam. Orta peş abiga o ne yaptı? Diganizden ucum ben. Neç günden beri bulsa içimden zırk eti yürüp ben. O, hazır ben o. Orta peş o kısmı gel. Ha, şu anda mı apa? Ben hafta oldu yalgancı bu apa mı apa? Xo'p, opa. Xo'p, rahmat. Mana ko'rib turganlaringizdek, aziz yurtdoshlar, mana bu yerda Anvar aka mana o'tiribdi. Anvar aka, o'z birorta fikr bildiring. Endi mana hozir ishga kelmayapman. Assalomu alaykum, bek aka, obunachilar. Endi to'g'risi u ayolni bekin ukamizni iltimos qilgandim. Aka, bir oila bir xursandchilik olib kelgan bo'lamiz. Oilaviy kasallangan dedi. Mana kanalda ham ko'rlaring, mashhur kanalda ham, mana kanalda ham, ukam kanalda ham, ko'rsatishlar bepul qilib. Endi bir paytda uchalasini ham davolaymiz deb maslahat qilgandik hammamiz. Chunki bitta-bitta davolashga uch kun o'tgani ham vaqt yo'q. Chunki bemor ko'p. Iloji bo'lsa kasal bo'lmasin. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozinglar. Endi biz shunaqa o'ylovdik. Bir paytda uchalasini ham davolasak, bir oyda xursandchilik olib kelamiz dedik. Endi ertaga bir oydan keyin tamiz kasal bo'lib qoldik. Unda bo'lib qoldiksa, u ham to'g'ri kelmaydi ukam. To'g'ri. Mana shunaqa gap. Endi bu yerda hozir bir Nigor opani kamsitish yoki nimaga kelmadingiz, nimaga u bunaqa holat bo'ldi. To'g'risi, ba'zi bir obunachilarimiz yoki bizni kuzatayotgan obuna bo'lmagan insonlar ham kuzatib, kommentariyada izoh qoldirish mumkin. Bekaki o'zingdan ketib qolyapsan, o'zingdan katta insonning ahvolini tushunmayapsan, domlaga borsa nima bo'libdi degan gaplar ham bo'lishi mumkin. Balkim to'g'ridir sizlarning ham fikrlaring, lekin biz 4 kishi bo'lib doktor bilan mana Shukrullo Jalilov bilan va Mansur aka ham, Anvar aka ham, o'zim birgalashib shu yerda davosini topamiz deganda endi mana to'g'risi tushunmadim. Nigor opa bu qanday bunday imkoniyatlar shu paytgacha bo'lmagan. Endi bir imkoniyat bo'lganda odam foydalanib olish kerak. To'g'rimi? Agar to'g'ri bo'lsa kommentariya to'g'ri deb yozinglar. Mana necha yillardan beri bolasi uchun masjidma masjid yurib, ko'chama ko'cha yurib odamlardan pul so'rab. Imkoniyat borida foydalanish kerak. Bepul davolab beraman deyapti shu Shukrullo Jalilov hoja akamizga ham rahmat. Bir og'izim gapimizga yo'q demasdan mayli okeylar. Shuncha odam yordam qilyapti, biz ham yordam qilamiz dedi. Shunday insonlar ham bor, Telegram ko'rib misol uchun juda ko'pchilik murojaat qilyapti. Anvarga yordam bering, yordam bering. Bir paytda hammaga yordam berish qiyin. Endi ukamiz iltimos qilgani uchun bordik, ro'yxatga chiqardik, juda ko'pchilik yordam qildi. Birlanga men bersangizlar, bu qisqa bunday yaxshilik qoladi. Yaxshilikni biladiganlar ham bor, bilmaydiganlar ham bor. Chunki
o'zimni kanalda aytib o'tdim. 50 ta odam murojaat qiladigan bo'lsa, bir paytda men 50 ta odamga yordam qila olmayman. Shukronabek odamlar ham ko'payib ketdi kommentariyada. Telegramda ham shukronabek odamlar ko'payib ketdi. Nega? Bir insonga yordam beradi, to 50-inchi odamga yetib borguncha u odam alo alo deydi, shukronabek boshqa o'shuncha biz ham to'g'ri tushunmaylar. Sizlar ko'pchiliksiz, biz kam 3 kishimiz. Bemorlarga Allohdan shifo so'raymiz. Ko'ramiz endi natijasini oxirida bo'ladigan opa keladigan bo'lsa kelsin. Dushanbada masalan ertaroq harakat qilsin. Chunki bu sizni proyektingiz. Yordam so'radingiz, biz bordik, nasib bo'ldi. Yani opani ham bir tarafdan to'g'ri tushunish kerak. Vaziyatni ikki tarafiga baho berish to'g'ri kelmaydi Mansurga. O'zim shaxsiy fikrim, yana kimdir qanaqa yondashadi. Bilmadim. Endi Yevropamda men telefonlashganmiz, to'g'ri, o'zingiz bilan telefonlashdim. Yevropada nima bo'lyapti, sopasin bezojon, men o'zimni kimligimni bilmayman. Vasvasa tushib qoldim. A shunaqa bo'lib qoldi. Xo'p, bo'ldi, opajon, nima siz vaziyatni tushundim, ortiqcha gapirib kelmadi. Endi vaziyat to'g'ri tushunishimiz kerak. To'g'ri, Shukrullo Jarifovga ham rahmat aytib qolaman, kattakon. Endi biz yaxshiligimizni qilish uchun, yaxshilik natijasida ham bizga qo'shilib, bitta jamoa bo'lib harakat qilib berding, inshaalloh. Bundan ham ko'p martabalar, bilimlar ulug' bo'lsin, rahmatu kattakon. Oliy bo'lib ketsin. Albatta. Endi Shukrullo Jarifov bir fikrini eshitib qo'yganmanki, mani kelinnikam qamoqxona emas. Bu ixtiyoriy davolanadigan joy. Tashxis qo'ydimi? Yotishni istadimi? Tanlov o'ziniki. Har bir insonda tanlov bor. Agarda birorta joyga borib turib, men yotaman dedim, u joy holatini ko'rdimi? Xo'p, yotgisi kelmayapti, u shaxsiy tanlov. Biz hech kimni qamagan ham, borganimiz yo'q aytgan. O'shuning uchun ham shu asosda aytmoqchimanki, men misol olib, mana o'sha davolatgani bordim, o'sha paytlarda davolay olmadi dedingiz, bundan keyingi tashxislar qo'ydi. Balkim men o'ylashimcha tashxislar balkim sizga yoqmagandir, to'laqonli. A balkim to'g'ri kelmagandir o'sha yerda qolish. A balkim o'zingiz shaxsiy saroyingizda birorta muammo bo'lgandir. Yoki siz bo'lmasam, aynan Izroilga borish xohlayot turgandirsiz, to'g'ri. O'shuning uchun men aytibman-da bu gaplarni. Lekin bilmasam bo'ladi. Bilsa-chun, masalan, qalin bilmasam bo'ladi. Hali borib ikkita farzandim bilan mana meni to'g'ri tushunglar. Xo'p, ikkita farzandim bilan ochiq aytaveringiz. Ayol kishiman, nimasi uchun? Ikkita farzandim bilan nimasi uchun men bitta joyda borib o'tolmaydigan bo'lgan. Nimaga? Meni o'zimni sog'ligim yo'q. O'zim kelgan, o'zim bilib, nima turishim odam xolosdan nimasi uchun mana. Mana qari yo'q kasalim ashi jannatda chiqdi. Bu chiqdi, nima chiqdi mana? Kista chiqdimi? Boshimda kista chiqdimi? Yo, Andrey Kiyaris kasal. Arnold Kiyaris. Davolamasa nimaga kelib chiqadi dedi. O'sha faqat boshlanishi, bolalaringiz xafaga tushasiz, shuni. Yomon kasallik kelib chiqadi. Sen davolayman dedik-ku. Lekin nima bo'ladi? Mana to'g'risi faqat mana shu chedoletgada o'sha yotaverib men naqa bo'lgan uyda o'tirgan borib kelganman, balkim bir qultum sinov shifodir balkim. Yevropa va aytibman, yana bir bor. Lekin rahmat shuncha. Alloh sizga opa. Men hech kimni majburlamayman. Lekin doktor bitta gapiga xafa bo'ldim-ku men, lekin to'g'risi men xalqdan yordam so'rab, bolalarimni 2 yildan beri davolatyapman. Uyman yo'q edi lekin, davlat uy berdi pashoyimiz. Lekin men ahvolimga tushayotganim o'zim bilaman. To'g'risida. To'g'ris. O'zim misol uchun mana farzandlarim kasal, xalqdan ham qarz olib ketganman. Mana qarzimdan ham yechildi misol uchun. Faqat meni aybim davlat. Misol uchun undan-bundan qarz olyapman bolalar davolatiga. Nima qilay? Bitta bolasiga borsiz, qo'lingizga doriga yozib bersa apteka bermasa nima qilasiz, qaysi tushkunlikka tushasiz. Haqdan yordam so'rab yurganman, man aytdim. Lekin birovni haqqiga xiyonat qilib, yo fohishalik qilib, yo o'g'irlik qilib, yo yomon yo'lga kirib ketgan. Nima uchun qilganman? Sen farzandim uchun qilganman. To'g'risi ham. Lekin 10 yildan beri qiynalman. 14 katta o'g'lim 11 ga kirdi, kichkina o'g'lim 4 yoshda. 14 yildan beri o'zim o'ylatganim o'zim bilaman. Lekin doktor ham mani men opani o'zini ham kasallari bor ekan. Men buni aniqladim. Hali opam qolib qoladi. Chunki juda ko'p kasalliklari bor ekan. Lekin yana aytaman, infarktmas ekan, Xudoga shukr. Uni hozir aytaman. Yurak infarkti oldingi devorlarda deb aniqlangandi. Lekin bizning tekshiruvlarimiz, demak, bu unaqa emasligini inkor qildi. Chunki bu yerda o'sha endi to'xtalib aytish kerak, ba'zan qog'ozda ekonom qilish niyatida 25 tezlikda olinar ekan, 50da olsa 2 barobar ko'p qog'oz ketar ekan, shuning uchun bu holatda ba'zi bir ko'rsatkichlar noto'g'ri chiqib qolishi mumkin ekan. Shuning uchun shuni hisobiga shunaqa ko'rsatkich bergan ekan. Shuning uchun Xudoga shukr, opada infarkt yo'q ekan. Lekin opada boshqa kasalliklarni topdik va shu kasalliklarni
davolasak, xudo xolasa opaga yaxshi yordam bergan bo'lamiz va opani sog'aytirgan bo'lamiz. Albatta, bu bolalarni davolash uchun opa sog' bo'lish kerak, tirik bo'lish kerak. Shuning uchun sog' va tirik. Endi Nigor opamda nima muammo bor ekan? Xo'p, Nigor opamda ham aytaman, demak, bosh miyada o'sma bor ekanmi? Xudoga shukr, bosh miyada o'sma yo'q ekan. Lekin o'sma yo'q ekan degani kasallik yo'q ekan degani emas. Opada nima o'zgarishlar bor ekan? Shuni nimada o'qib beraman. Demak, MCKT признаки субатрофии передних отделов височных областей большого полушария головного мозга с умеренной асимметричной вентрикуломегалией и перивентрикулярной лейкоэнцефалопатией. МСКТ признаки малформации альнорбикулярии первого типа с эктопией миндалем мозжечка большой заключительной отвертки первой степени. Значит, ОПД альнорбикулярии немасы бар. Енді немадиды демек bu otadan bolalarga, onadan bolalarga shu nima deydi? Bosh miya ostidagi miyachani shu foramen occipitalis magnum, ya'ni ensa teshikchasiga past joylashuvi demak o'tgan ekan. O'tgan ekan. Faqat opaniki bu yerda bor yo'g'i 4 mm atrofida prolaps beryapti. Demak bu bu ham o'zi kasallikka kiradi. Endi bitta narsa aytish kerak, bu zalatoy standart emas. MRT qilaylik desam, opam chidolmayman dedi. MRT da bu ehtimol 5-6 chiqishi ham mumkin. Chunki MRT bilan MSKT-ni razmerlari 1-2 mm farq qiladi. Buni men mana MRT MSKT-ni ko'rdim. Aynan bir xil bo'lmaydi. Ba'zan shuning uchun ham MRT zalatoy standart deyiladi. Endi nima bor ekan opada? Opada miyasida rakka tenglashtirilgan jarayon, ya'ni paraventrikulyarniy leykoensefalopatiya bor. Bu miyani oq moddasining yemirilishi deydi. Mana bu yerda miyani mana qorinchalarini ko'ryapmiz, miya qorinchalari mana. Miya qorinchalari atrofida mana oq yemirilish uchastkalari ko'rinadi. Mana shu narsa bor ekan. Buni davolasa bo'ladimi? Hozirgi kun dori darmonlar bilan farmakoterapiya davolash texnologiyasida yaxshi davolasa bo'ladi. Va bu yerda hech qanaqa opada miyasida o'sma yo'q. Va buning uchun opani bosh miyasidan to'qilish kerakligi yo'q. Chunki mana vrachlarimiz biladi, bosh miyada gematoensefalik to'siq, gematoensefalik barier degan bir barier bo'ladi, ya'ni o'sha juda ko'p qilingan dori darmonlar miya to'qimasiga bormaydi. Ayniqsa bu yerdan qilingan, boshdagi qilingani bormaydi. Ba'zi bir moddalar bo'lishi mumkin, lekin bu alohida hamkasblar uchun aytiladigan gap. Lekin tomirdan qilinganlari borishi mumkin. Uni ham bir qismi boradi, bir qismi bormaydi. Shuning uchun opani bu holatini yaxshi davolab, xudo xolasa natija olamiz. Endi ikkinchi masala. Opa mana yozyapti, demak o'sha infarkt bo'ldingizmi? Demak infarktni opadan inkor qildik. Bosh miya o'smasi bor deyishgandi, uni ham inkor qildik. Opada bosh miya o'smasi yo'q. Endi xotirasi past. Uzr, opamning yoshida xotira pasayishi bilan kechadigan jiddiy kasalliklar bo'lmaydi. 52 yoshdan keyin bo'lishi mumkin. Shuning uchun opamda xotirasi pastligi, xotirasini to'lib qolgani, butun vujudi bilan mana shu bolani sog'lig'i uchun kurashyapti. Shuning uchun xotira to'lib qolganda kundalik voqealar nima bo'laveradi. Leykoensefalopatiya xotira pasayishini berishi mumkinmi? Qisman, lekin juda ham kam miqdorda. Shuning uchun bu yerda kam foiz demoqchiman. Shuning uchun boshi og'rishi, boshini orqa tomoni ko'p qusadi, xotirasi past, uyqusi yaxshi emas, yuragi siqiladi, qo'rquv vahimasi bor. Bu albatta o'sha siqilishlar, stresslar, lekin sefalopatiyaga olib kelgan, arnotiyari sindromi ham ta'sir qilib turadi, tushkunlik va hokazo, lekin bular hammasini demak davolab sog'lom holatga keltirish mumkin. Mayli, opa, Nigorga qarang, men ko'proq gapirib turgan savolni bilayotgan bo'lsangiz kerak, bu mani bir eshitdim.
Misolda men kirib, mana siz oldingizga kelib, keyin Mansur aka olib kelganman. Mansur aka aytganmanki, aka, men bitta ayol bilan topdim, u ayol do'stim menga taklif qildi, bir gaplashib ko'rsangiz o'zingizga. Keyin bir gaplashib keldik, to'g'rimi opa? Keldik, yoningizga o'tirdik. O'sha kuni yo'q men aytdimda, Mansur aka dedim, mashinani sraz tuzataylik, yuring dedim. Men to'g'ri so'z gaplarni eshitmayman, yuragim g'ashib qoldi, qanday dedim. Rahim kelib ketdi, keyin aka, yuring boraylik tezroq. Keldik opa, mana yoningizga kelib o'tirdik. Suhbat qurdik. Men kechirganlaringizni, boshingizdan o'tgan azob-u dardlarni, qayg'ularni, ilohim dushmaningizga ham ravo ko'rmayman, o'sha kuni ham aytdingiz. Biz ham ravo ko'rmaymiz bunaqa dardni birovga. Hech qachon ravo ko'rmaymiz. Allohim bergan dard, Allohim faqat shifosini beradi albatta. Eng avvalo birinchi o'rinda shu. Biz doktor yordamchilar boshqalar endi farzandlarim orqasida hali bu narsani anchadan ko'rarman. Misol uchun chet davlatda hamma mani ko'rib turganlar, qo'llaridan kelgancha ozmi ko'pmi yordam berdilar. Alloh rozi bo'lsa ilohim. Shu sabab mani farzandlarim mashinalar blokirlar chiqarishsa, men bo'ldi yordam berdilar. Alloh rozi bo'lsa ilohim. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsa ilohim. Ko'rib turibsizlar qo'limni. Kim nima desa ham, odam zotni boshiga tushgidek qilmasin. Lekin tilanchi deb bilib farzand bilan shunchalik ikkita farzandni oyoqqa tikka turg'izib yuribman. Xalq o'ziga chiqishib oson emas misol uchun. To'g'risida, hali o'zingiz kelgan o'zi xalqoni o'zi biladi. Jurat. Lekin mani ikkita farzandi mazasi yo'q, o'zim bilaman. O'zim ham sog'ligim yo'q. O'zim tushkunlikka tushib bos-bos bo'lib bo'lganman. Mani chiqarmay opajon davolat. Mana domla uyimga domla keldi dan so'ng. Borib eskichada hali dum bo'lar ekan o'shnaqagacha borishdi, qabristongacha borib kelishdi. O'zimga o'zim ro'molcha tuyib o'zim o'lsam shu bolalar kimga qilib yana o'zimga o'zim astag'firlo deyapman. Shu narsani og'zimga kelmayapti aytgan. Mana bu siyatlarga qo'shilaman mana hamma yaxshi degan insonlar ilohim Alloh ajrini bersin, shifosini bersin. Opajon, siz ham ko'p yig'latdingiz, yig'latishingiz. Chunki yig'lamasangiz menga foyda, chunki qancha yig'lasangiz shuncha azoblanasiz, shuncha o'zingiz asabingiz ketgan bo'ladi. Shuning uchun chiroyli kulib, mana dildan suhbat quraylikda, odamlar ham hadi yig'lagan videolarni ko'rishmasin-da, siz ham bir ozgina kayfiyatingiz ko'tarilgan holatda ham ko'rishsin opajon. To'g'risida har bir odamni endaligi ha deb yig'laversa ham, o'qisa ham, o'qisa ham bir xilga obunachilarimiz kommentariyada qoldiradi. "Voy, majburlab yig'lamanglar, yig'latmanglar" deydi. Yo'q, biz majburlash, hech kim majburlash yo'q. O'sha yig'laverib yig'ladi, men ko'z yoshim qolmagan. O'shuncha yig'lamay opajon. Xudodan so'rayman. Menga yordam bergan odamlar kecha kunduz Xudodan so'rayapti. Nimaga? O'sha rizqidan oilasidan ajratib, mani farzandlarimga beryapti shu narsani. Alloh rozi bo'lsin ilohim. Ilohim opajon. Omadlarni bersin, o'sha safarda nima niyat qilib yurgan bo'lsa, niyatlari yetsin, martabalar ulug' bo'lsin. Qizimidir yo o'g'limni chiqaraman o'shaqa chet davlatga ketishgan o'sha odamlar ham. Omadlarini bersin ilohim. Ko'p qatorida, ko'pga bersin, har bandaga ilohim bersin. Hoppa. Ay, mana tepa, hoppa. Ha, hoppa. Uval qilmanglar nonni deb qo'y. Yoqmanglar. Mana kameraga qarab aytib qo'y. Uval qilmanglar nonni deb qo'y. Nonni uval qilmanglar. Gunoh bo'ladi, to'g'rimi? Uval bo'ladi. Ha, joningga shakarim, yer. Bergan yo'q. Qisqa qo'li nima bo'lgan ekan? Sudimni zirin ko'rsam, suvga qarab turib, dorini o'zimiz predvarительni orqa peshovga sifazon nima qilib qo'yibman. Endi nima? Qolarlar bugundan, qancha erta bo'lsa shuncha narsamni olib kelib olay degan ekan, telefon qilasiz, olib kelib berishadi. Borib, seshanba kuni bu bolalar yana bansa, yana lechenidan keyin kelishingiz kerak bo'ladi. Hozir yaxshiligida boshqaligida jajabang qancha ketadi masalan? Bir kunda olsa misol uchun 2 kubiya oladi, so'ng 4 kubiya oladi. O'zi qo'lda ashaddi. Nimalar borki? Sizda shu Alisher borku. Nima qildi? Sog'ingiz. Mana ashlam sizdan test o'sha nima deydilar? Reanimatsiya deydilar, bilishadi. Sibazovni vaqti kelsa ko'ri chaqiravermaydimanda o'zim. O'zim qo'limdan keladi, shunga orqa peshovga berib qo'yaman. Holatga qarab turib beraman. Katta o'g'lim bir kun bir olsa 8 kubiya oladi. Mana turini bilib olsam, o'zi men bu problemani yechaman. Turini bilmasam yecholmayman. Endi sibazovni ochmayman. Mana hozir bo'dri. Bo'dri. Bo'libdi mana doktor mana holatni sizga aytib berib, bo'ladi sudi. Bo'lib turib o'tib ketadi. O'tib ketgandan keyin bu zirey mana. A buni yapishib qo'yaveraman.
kattasi. Og'ir beradimi? Og'ir beradi. Mana hozir ham bordim oylikka. Menga shu anikidan avvalak kelmayapti, men suzuvgisini ko'rsatinglar. Men suzuvgini ko'rsam, bemalol uni davolayveraman. Chunki turini aniqlash uchun Instagramga ham juda ham muhim rol o'ynaydi. O'ynaydi, lekin juda ham bir informatsiya darajasi past. Tomografiya ham juda ham informatsiya darajasi past. Lekin kutubxonani o'zini ko'rsak, tamom. U mana turiga modori tushadi deb aniq nima qiladi. Suyoradi. Suyoradi. Mana endi suyoradi. Og'ir surgi bersin siyasi. O'sha mana kechagindan olimakka borib ko'rsangiz, o'g'iz raftiga olimakka. Nima kim tushur dedi. Rasta unaki 0035 da pasta gaplashib tursam, mashu shigri qitir o'g'iz o'kib ketdim. Mashina qo'layapman taqir deb olimakka tushurdi. Yurib kirdi. Siz chiqib ketdingiz-ku, bag' emirdi dedi. Men o'sha qo'li engashayotgandi, keyin aytdim-da. Sizlar aytishingiz kerak-da, biz kelib ko'rishimiz kerak. Men u kasallardan bo'lib qolgan. Jon bolalarim ashoda o'ynagin to'xta. Xushyor. Buni xushyor, buni bo'lib o'tgan. Inyada doktorimda bo'ladi-da, mana sudrigini aytadiki, men nima aytadi. Bosh og'riyotganda, yurganda qisib oladi. Ayas ko'ri chaqiring dedi. Sizlar ham aytamanki, ko'ri chaqiring, mana shunaqa yurgan qisib. Juda xushyorman. Bo'lishini oldi aytadi. Mana o'tini havo aynidi-ku. Havo ayni bizda bir odam ana ashish bilan etib psix birga dedi. Bordali, yo'dali akalar kelib, o'tirdi. Divanda o'tirib, yonida o'g'lim yerda yotibdi, to'shakchada yotibdi. Grad birinchidagi anaqasi istimasi qaradim o'chirdi. O'lchashib 35. O'lchab qarab turishdi. 15 ming anaqadan u minutga qarab turishdi. 1 minutda necha minut bo'lyapti? Qarasak, 1 minutda 10 marta bo'lyapti. Bittasi sibato bilan matematika berishdi. Tuzimsan? Ha, yaxshi. Ha, yaxshi ekan, yaxshi ekan. Bo'ldi, hozir suzi bo'lmasa qana qog'oz to'plab gaplashaylik. Unga qarab. Mana sizlar videoni oxirigacha tomosha qildinglar. Har birta endi gapirilgan so'zni isbot sifatida ham qo'ydik, bosha qildik. Endi bu yerda to'g'ri gap opaxonga ham, Nigor opani ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Chunki ularga ham oson emas. Chunki ikkita bemor, ya'ni ikkita o'g'illari og'ir ahvolda. Shu o'tgan safar Shukurjon Jalilov ham aytganida, og'ir ahvolda. Mayli, men uchchalarini davolab beraman deb aytganida. Endi biz qo'limizdan kelgan narsani hammasini qildik. Chunki aytadiku, bemor bo'lgan emas, bemor qaragan inson bemor bo'ladi deb aytadiku. Xuddi shuni singari opaga ham hozirgi paytda oson emas. Bu yerda juda ham mana o'z borganimizda yig'lab, bosha qilib juda ham kuyunib gapirdilar. U opani ham juda ham to'g'ri tushundik holatlarini. Endi nima so'ladi, Shukurjon Jalilov qo'llaridan kelgancha yordam beraman deb hamma narsani aytgandilar. Mayli, endi bu yerda o'zlarining fikrlari, Izroilga boraman deyaptilar. Izroilga borish nimalari bo'lsa, o'zlari o'sha narsani qarorini qabul qildilar. Chunki shuncha paytdan buni bilyapmiz. Qo'ldan kelganicha Shukurjon Jalilov ancha sudurgi bo'lgan insonlarni biz ana olib bordik, videolarni ko'ryapsizlar, bilyapsizlar. Bularni hammasini ko'rib, o'sha bu yerda nima desa bo'ladi? Hammasini davolashga qo'llaridan kelgancha yordam qilyaptilar. O'sha nisbatda biz o'shani misol qilganda olib borgandik. Endi mayli, opaga ham ko'pana qilmaymiz. Ilohim bularga ham sabr bersin. Haqiqatdan bemorni qarash ham oson emas. Har xil fikrda bo'lmayman. Qo'lingdan kelgan shunchalik yordam bergan bo'lsangiz, sizlarga ham kattadan katta rahmat. Chunki ancha-muncha narsalarda bitta o'zi mana aytayaptilar, o'zi ancha qarzlarim bordi. Qarzlarimdan qutuldim, bosha qildim. Shunday ekan, videorolikni shu yerda to'xtatamiz. Sizlar bilan xayrlashmayman. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha.
Isbotli tibbiyot klinikasi 128 kesimli multispiral tomografiyasi xizmatlarini taklif etadi. Tomografiya 128 kesimli MSKTda bajarilganda tasvirlarni 0,1 mm aniqlikgacha rekonstruksiya qilishi mumkin. Bu kasallikning kichik 1 mm belgilarini ham aniqlash imkonini beradi. 128 kesimli tomografiya 1 soniyada tez va qulay, xavfsiz tekshiruvni amalga oshiradi. Bosh miya tekshiruvlarida bolalarning qimirlab va yig'lab turishi ham tasvir aniqligini buzmaydi. Meni bolam 9 oylik. Tomografiyaga tushirmoqchi bo'lib, tomografiyalarga borsam, bolangiz juda kichkina deyishdi. Isbotli tibbiyot klinikasiga kelib, 128 kesimdagi tomografiyaga 1 sekundda bolamni tushirib berishdi. Apparat xavfsiz va ishonarli. Men vrachlardan juda ham mamnunman. Bolam hozir ancha yaxshi. 128 kesimli tomografiyada yurak, o'pka va ichaklarning harakatlaridan qisqa bo'lgan muddatda tekshiruvni amalga oshiradi. Shuningdek, tomografiyada tana a'zolarini tekshirib kasallikni aniqlash mumkin. Virtual bronxoskopiya 2 mm bo'lgan bronxlarni tekshirish imkoniyatlari, virtual kolonoskopiya, urografiya, mammografiya, jigar, o't, oshqozon ichaklarining bo'g'im suyak tizimi va boshqa tana a'zolarining zamonaviy uchida tekshiruvlarini aniqlaydi. Kasallikning shifosini kasallikning isbotidan qidiring. Manzil Andijon shahri Yusuf Otabekov ko'chasi 11-uy. Mo'ljal Andijon davlat tibbiyot instituti ro'parasida.